Qadrdonlar, darvozalarni makoniga kelganmiz. Bu yerda bir kvadrat darvoza 400 ming so'mdan boshlanib 1 million 800 ming so'mgacha ekan. Mana bu Dubay fason darvozamiz, qadrdonlar, нержавейка li variantda. Ham koronalari ham bor ekan, bir kvadrati 800 ming so'mdan. Xohlasangiz, arzonroq varianti bor. Bularimiz esa 700 ming so'mdan, qadrdonlar. Mana bu bosmalarimiz, qadrdonlar, bir kvadrati 600 ming so'mdan ekan. Заказ berasiz, xohlagan цвет ingizda tayyorlashib berishaveradi. Mana bu рифленка li darvozalarimiz bir kvadrat 800 ming so'mdan. Шумка qilingan darvozamiz, ya'ni двойной qilingan, shovqin povqinni o'tkazmaydi. Nima deydi? Нержавейка li variantda bo'ladi. Bularimizni bir kvadrati 1 million 400 ming so'mligi ham bor ekan, 1 million 300 ming so'mligi ham bor ekan. Лист i qalin yuqorisida ozgina farqi bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, ko'p darvozalar, qadrdonlar, bularimiz bir kvadrat 600 ming so'mdan. Mana bu скромный variantdagi darvozamiz bir kvadrat, qadrdonlar, 1 million 400 ming so'mdan. Доставка, установка lar bor. Agarda Bozor va biznes kanalidan chiqsa desalang, yana ham kelishtirib beriladi. Mana bu darvozamiz, qadrdonlar, 800 ming so'mdan bir kvadrati. Mana bu darvozamiz, bu ham o'sha двойной qilingan, шумка li qilingan, qadrdonlar. Bunimiz bir kvadrati 1 million 400 ming so'm. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Namangan viloyati, Jizakapadan bo'lyapti.